Barchangizga assalomu alaykum. Kun sayin sayyoramizning aholisi tobora ortib borayotganligi sababli oziqiga bo'lgan ehtiyojni qondirish uchun yanada ko'proq oziq-ovqat ishlab chiqarish talab etilmoqda. Qiziq, insoniyat doimo ocharchilikni mag'lub etishni orzu qilgan. Aynan shu maqsadni amalga oshirish uchun real usullar paydo bo'lganda, odamzod qarshilar ummoni va tahqiqlarga ro'para bo'ldi. Bugungi kunda geni modifikatsiyalashgan organizmlarning, ya'ni GMO'larni foydali yoki ziyon ekanligi haqida muzokaralar va muhokamalar dolzarb bo'lib kelmoqda. Biz GMO haqida nima bilamiz? Ushbu sirli 3ta harf nimani anglatadi? Shunday oziq-ovqatlarni iste'mol qilish xavfli emasmi? Ular bizga nima uchun kerak? Demak, YusFakt kanalining qadrli tomoshabinlari, bugungi dasturimizda biz ushbu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Bugungi kunda genetik modifikatsiyalashgan organizmlar haqidagi qo'rquv va xavotirlarning katta qismi jamiyatning ongini boshqarish, manipulyatsiya qilishga qaratilgan. Chunki odamlarning katta qismi biologiya va genetika haqida yetarli darajada ma'lumotlarga ega emaslar. Ma'lumki, sayyoramizdagi har qanday tirik organizm asosini DNK molekulalari tashkil etadi. Ushbu molekulalar oqsil zanjirlari bo'lib, ular spiralga o'ralgan bo'ladi. Bunday DNK molekulalarining oqsil birikmalarining qismlari organizmning o'ziga xos tavsifnomalarini aniqlashtiradi. Bu qismlar gen deb ataladi. Aynan ular organizmning o'lchovi, hajmi, fizik va fiziologik hamda faoliyat funksiyalarini belgilab beradi. Bugungi kunda biolog olimlar asta-sekinlik bilan ko'plab organizmlarning genomlarini tahlil qilmoqdalar. Ya'ni ular yil sayin organizmni turli xil xususiyatlarga qaysi gen javob berishini aniqlamoqdalar. Bunday bilimning o'zi ulkan natija. Genetiklar u yoki bu genlarni ajratib olib, bir DNK molekulasidan ikkinchisiga ko'chirib o'tkazishni o'rganib oldilar. Ta'kidlash lozimki, barcha tirik organizmlarning DNKlarining tarkibi bir xil nukleotidlardan iborat. Shuning uchun hayvon yoki o'simliklarning genlarini maqsadli ravishda boshqa organizmning xususiyatini o'zgartirish uchun ko'chirish mumkin. Aynan shu sababli GMO masalasiga doir qizg'in muhokamalar to'xtamayapti. Gen muhandislarining tarafdorlari ushbu yo'nalishni olamshumul va insoniyat uchun muhim bo'lgan qishloq xo'jaligini rivojlantirish, iqlim o'zgarishiga moslashish, qashshoqlik va ocharchilikka qarshi kurashda samarali iqtisodiy yechim deb hisoblamoqdalar. Qarshilar esa geni modifikatsiyalashgan mahsulotlarni bir qator xavfli jihatlari bor deb hisoblab, bunday mahsulotlardan foydalanishni yo'qlamoqdalar. Genetik modifikatsiyalashgan organizmlar. Bu gen muhandislik yordamida geni turi sun'iy ravishda o'zgartirilgan organizm va oziq-ovqat mahsulotlaridir. Sodda qilib aytganda, ushbu mahsulotlarda boshqa hayvon yoki o'simliklardan ko'chirib o'tkazilgan genlar mavjud. Agar tarixga nazar solsak, gen muhandisligining dastlabki bosqichi oddiy seleksiyadir. Insoniyat ushbu usul bilan qadim zamonlardan o'simlik va hayvonot dunyosini o'zgartirib kelmoqda. Aynan shu uslub bilan ko'plab o'simliklarning va hayvonlarning yangi turlari yaratildi. Bilasizmi, 500 yil oldin oddiy sabzi kichkina, achchiq va siyohrang bo'lgan ekan. Hozirgi sabzining rangi va o'lchovini kelib chiqishi uzoq seleksiyaning natijasidir. Maya hindularining yegan tabiiy johorisi esa ta'mi taxir bo'lgan, uzunligi 10 cm'dan oshmagan. Shuningdek, seleksiya uslubi orqali apelsin, olxo'ri, tovuqlarning go'shtli zotlari hamda dasturxonimizda an'anaviy bo'lib qolgan ko'plab mahsulotlar yetishtirilgan. Seleksiya bu yangi hayvonlarni, o'simliklar navlarini, mikroorganizmlarning shtamplarini takomillashtirish va yaratish ilmidir. Seleksiyaning asoslari gibridizatsiya va maqsadga yo'naltirilgan sun'iy saralab olish hisoblanadi. Ba'zida seleksionerlar hayvon yoki o'simlikning genini o'zgartirishda mutatsiya yo'li bilan, ya'ni toksik, zaharli moddalardan yoki bo'lmasam rentgen nurlari hamda radiatsiyadan foydalanishadi. Yana shuni unutmaslik lozimki, an'anaviy yo'l bilan yetishtirilgan meva va sabzavotlarga kuchli kimyoviy ishlov beriladi. Ularning organizmga salbiy ta'siri esa shak-shubha qoldirmaydi. Seleksionerlar va gen muhandislarining maqsadi bir, o'simlik va hayvonlarning genetik kodiga o'zgartirish kiritib, belgilangan xususiyatlarga ega yangi nusxalarni yaratishdir. Lekin seleksiya uslubidan farqli o'laroq, genlar modifikatsiyasida organizmga aniq ta'sir ko'rsatish imkoni mavjud.
Gen muhandislari nimani va qayerda o'zgartirish kerakligini aniq biladilar. Seleksiyada esa aytish mumkinki, genlar bilan qo'pol ravishda ishlanadi. Gen muhandisligi seleksiya jarayonini tezlashtiradi. Seleksiya orqali o'nlab va yuzlab yil talab etiladigan natijalarga gen muhandisligi yordamida bir necha yilda erishish mumkin. Shuningdek, biologlar bir-biridan uzoq turdagi turli xil turkum genlarini ko'chirib, sifatlari yaxshilangan yangi turlarni yetishtirish imkoniyatiga ega. Masalan, oldin Xitoyda ko'plab insonlar temir moddasining yetishmovchiligi, ya'ni anemiyadan azob chekardilar. Gen muhandisligining yordamida tarkibida temir moddasi yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan guruchni yetishtirgandan so'ng vaziyat yaxshilandi. Aytganday, antibiotiklar, vitaminlar va boshqa ko'pgina dori vositalari ham laboratoriyada mikroorganizmlarni genlarini modifikatsiyalashtirishning mahsulidir. Yuqorida aytib o'tganimizdek, sayyoramizning aholisi yil sayin ko'payib bormoqda va bizga yanada ko'proq oziq-ovqat mahsulotlari zarurdir. Yildan yilga qishloq xo'jaligi yetishtirayotgan hosildor yerlar va ekin maydonlari kuchsizlanmoqda. O'simliklarni chidamliligini oshirish, hasharot va kasalliklarga yem bo'lmasligi va hosildorlikni oshirish uchun bugungi kunda ularga boshqa o'simliklardan genlar ko'chirilmoqda. Bu amaliyot laboratoriya sharoitlarida amalga oshiriladi. Masalan, qishda qulupni yetishtirish kerak bo'lsa, uning geniga arktika balig'ining geni o'tkaziladi. Bu holat uning ta'miga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi, ammo qulupnayning sovuqqa nisbatan chidamliligi oshiriladi. Birinchi genni modifikatsiyalashgan mahsulot 1972-yilda Stanford universitetining olimi Paul Berg tomonidan ikkita har xil organizmlarning genlarini birlashtirib, tabiatda uchramagan gibridni kashf etish orqali olingan. Ammo natijalarning kutilmagan holatlardan qo'rqib, ayrim olimlar dunyo ilmiy hamjamiyatiga murojaat qilib, gen muhandisligida bo'lgan barcha tadqiqotlarni to'xtatib turishga da'vat qildilar. 1975-yilda esa gen muhandisligi mutaxassislari maxsus ishlab chiqarilgan qoidalar asosida tadqiqotlarni davom ettirishga qaror qildilar. 1980-yilda Amerikaning Genentech kompaniyasi yangi dori vositasini sotuvga chiqardi. Uning nomi insulin deb ataldi. Bugungi kunda qandli diabet bilan kasallanganlarning deyarli barchasi geni modifikatsiyalashtirish orqali yetishtirilgan insulindan foydalanishadi. 1983-yilda hasharotlarga chidamli tamaki o'simligi kashf etildi. Yana 5 yildan so'ng tarixda birinchi marta geni modifikatsiyalashgan jo'xori ekildi. Shundan so'ng gen muhandisligi jadal sur'atlar bilan taraqqiy eta boshladi. 1994-yilda Amerikaning Monsanto kompaniyasi o'zining birinchi gen muhandisligining ishlanmasi Flower Sour nomli pomidorni taqdim etdi. U yarim pishgan holatda salqin joyda oylab saqlanishi mumkin, lekin issiq joyda darrov qizarish xususiyatiga egadir. Bunday xususiyat pomidorga Kambala balig'ining geni bilan chatishtirish oqibatida yuzaga keldi. Bundan so'ng ko'plab ishlab chiqaruvchilar olimlar oldiga turli xil masalalarni qo'ya boshladi. Masalan, banan yetishtiruvchilari bananlarni saqlash muddati ichida qoraymasligini so'rasa, boshqalar mevalar bir xil hajmga ega bo'lib, aynimasligini xohlashgan. Keyinchalik dunyoga 1000 ga yaqin geni modifikatsiyalashgan mahsulotlar ishlab chiqildi. Ulardan bugungi kunda 180 tasi sanoatda ishlab chiqarishga ruxsat berilgan. Hozirda ulardan eng keng tarqalganlari bu pomidor, soya, jo'xori, guruch, bug'doy, yer yong'oq va kartoshkalardir. Bugungi kunda GMO mahsulotlari AQShning biologik quroli degan nuqtai nazar ham yo'q emas. Begona o'zgartirilgan genlar bizning organizmimizga singadi va asta-sekinlik bilan bizning organizmimizni mutatsiyaga, ya'ni o'zgarishlarga olib keladi. Modifikatsiyalashgan mahsulotlar ichki organizmda ishish va patologiyalar rivojlanishiga olib keladigan asoratlari bor deb hisoblanadi. Ammo ko'plab olimlar bu fikrni inkor etadilar. Sababi organizmga tushgan ozuqalar eng mayda tarkibiy qismlarga parchalanib, so'ngra organizm ulardan o'ziga zaruriy qismlarni o'zi tanlab oladi. Shuning uchun minglab yillar davomida biz sabzi yoki baliqqa aylanmasdan inson bo'lib qolmoqdamiz. Go'sht va mevalarni genetik kodi inson genlariga ta'sir qilmaydi. Bizning oshqozon uchun bu bor yo'g'i oddiy ovqat. GMO mahsulotlarining tan narxi oddiy mahsulotlardan ancha arzon. Bu yuqori hosildorlik va qimmat kimyo dorilari bilan dorilashga ehtiyoj bo'lmaganligining natijasidir. Chunki ayrim geni modifikatsiyalashgan mahsulotlarni zarar kunanda va hasharotlar yemaydilar. Bu holatda ekinlarga hasharot uchun yoqimsiz bo'lgan modda ishlab chiqarish xususiyatlari qo'shilgan bo'ladi. Buning natijasida esa hasharot o'simlikni yemay qo'yadi.
Shuni ta'kidlash joizki, bunday toksin boshqa tirik organizmlar uchun mutlaq beziyondir. Unda GMO mahsulotlarini ziyoni haqida gapirishdan kim manfaatdor? Bu yerda 1-2 taxmin bor. Masalan, agar zararkunandalar o'simliklarni kemirmasa, fermerlar ularga qarshi kurashish uchun kimyoviy dorilarni sotib olmay qo'yadilar. Natijada pestitsidlar ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar ishsiz qoladi. Agar savdo peshtaxtalarini arzon, geni modifikatsiyalashtirilgan mahsulotlar egallasa, unda ananaviy uslub bilan o'stirilgan mahsulotlarga talab bo'lmay qoladi. Barchamizga ma'lumki, butun Yevropa geni modifikatsiyalashtirilgan mahsulotlardan qat'iyan voz kechib, ularni xavfli ekanligini ta'kidlamoqda. Bilasizmi, Yevropa yerlarining katta qismi uncha serhosil emas va iqlim sharoiti ham o'ziga yarasha. Shuning uchun qishloq xo'jaligini rivojlantirishga Yevropa katta investitsiyalar kiritgan. Hozirda ular bu investitsiyalarni asta-sekinlik bilan qaytarmoqdalar. Agar Yevropa bozorlariga arzon, geni modifikatsiyalashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari to'siqsiz kirib kelinsa, Yevropada yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari raqobatga dosh bera olmay qoladi. Shuning uchun bugungi kunda Yevropa GMO mahsulotlarini ziyon ekanligini targ'ib etish bo'yicha birinchi qatorda turadi. Hozirgi kunda geni modifikatsiyalashtirilgan mahsulotlarni tirik organizm uchun salbiy ta'siri haqida bironta ilmiy tadqiqotlarga asoslangan isbot yo'q. Har kuni bizga o'tkazilayotgan psixologik bosim bu oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtiruvchilar va ishlab chiqaruvchilarning bozor uchun kurashi hamda turli davlatlarning siyosiy o'yinlaridir. GMO texnologiyalarining xavfsizligiga qaramay, ularda ham bir qancha muammolar bor. Qishloq xo'jaligida geni modifikatsiyalashgan mahsulotlarni yetishtirish tabiiy ekotizimni buzilishiga olib kelishi mumkin. Ekotizim uchun muhim bo'lgan hasharotlarni yo'q bo'lib ketishi oqibatida ular bilan oziqlanadigan boshqa vakillarni qirilishiga olib kelishi mumkin. Shuningdek, begona genlarni ko'chirilishi natijasida hayvon va o'simliklar organizmiga xos bo'lmagan va kutilmagan yangi xususiyatlar bir qancha avloddan keyin yuzaga chiqib kelishi mumkin. Albatta, bundan tashqari eng muhim xavf bu insonning o'zi ekanligini unutmaslik darkor. Foyda ortidan quvgan yo bo'lmasam xudbin maqsadlarda ayrim insonlar gen muhandisligining yordamida bioterrorizm xavfini paydo qilishi mumkin. Xulosa qilib aytishim mumkinki, dunyoda hatto GMO'ni kashf etgan olimlarning o'zi ham ushbu mahsulotlarni insoniyatga foyda yoki ziyon ekanligini aniq ayta olmaydilar. Shuning uchun ushbu mahsulotlarni iste'mol qilish yoki qilmaslik bu hozircha har bir insonning shaxsiy ishidir. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Shunda siz bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan Usfakt kanalida kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.